Bizning apparatda sal erinchoqlik mana. Mana u uzilgan yo'q. Mana chirbigi ham quribdi mana. Sindirdim hozir mana. Chirbik. Chirmog'i. Yetmog'i qurib. Chirmog'i mana. Manaki. Polni mana. Xo'p. Kim qani hoji aka? Bu yoqqa chiqaramiz, sal chekkaga chiqaramiz. O'rtaga chiqarib. Mana. Qara, bismillah deb qarang, so'yib ko'ring, qani inshaalloh qani qanday bo'ladi. Chek uring. Xo'p, mana parpchilar kuzatib turibdi. Salomatlik qiling avvalambor. Ya, assalomu alaykum. Mana Qizilovatning подписчик lar, inshaalloh biz yana videoning boshlaydik, ko'ryapsizlar. Mana o'zi o'z qo'liman inshaalloh. Hozir bir chek urib sizlarga ko'rsatadi. Bugungi biz Kolxozavodda, ya'niki yangi turmushdamiz. Bir chek uring qani. Mana bering, bunday. So'yib ko'rsataylik, So'yib baribir. ko'rsating. Bismillahirrohmanirrohim. Unday emas, odak. Bittasiga ko'rsataymi? Shu uring haqi. Mana shunday qilib, baylichiklar mazza Endi biz qilib tarvuz nima qilib yurmaganmiz. Siz endi jon reklama qilaverib o'rganib ketgansiz.